Choy qanaqa, yoqdi? Choy zo'r. Bu choyni eslab, siz eslab qolasizlar, man eslab qolaman. Marg'ilondan keldim. Marg'ilondan, siz Toshkentdan. Biz Namanganlikmiz aslida. Toshkentda yashaymiz shu yoqda. Aha. Eng крутой choyimiz, aka. Отказ kam, hammaga birdan tez yoqadigan choyimiz mana shu. Nonushtaga choy, ina завтрак ga qanaqadir haligi bir shiringo'shtli birorta ovqatni qo'shib turib qilsa bo'ladi omad. Planimizda bor, ha. Alaykum assalom. Xush kelibsizlar, aka. Rahmat. Keling, aka. Alaykum assalom, aka. Yaxshimi? Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar, aka. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar, aka. Qayerdan keldinglar, mehmon aka, sizlar? Andijon, Sharxon. Andijonni Sharxon. Xush kelibsizlar, aka. Kofe go'sht. Kofe go'sht qayda, lekin kofe emas, karak choy deydi. Mana Saudiyada umrada ichadigan choy. Ko'rsan gapi? Instagramga kontent yurish kerak endi. Hozir biz nimani ustida ishlayapti? O'zi biz apparatlar ustida ishladi. Nima uchun? Klientlarga qulaylik uchun. Endi klientlar qulaylik bo'ldi, va kontent bosamiz.